Brüzon üçün savolda temir uç plus ionu tarkibida nechta minus bir taqsim iki spinli elektronlar bor. Juftlashgan elektronlarning teng yarmi minus bir taqsim ikki. Çünkü juftlashgan degani ana bunday holat, to'g'rimi? Pastga qarab turganlar, ya'ni teng yarmida ikkitadan bittasi teng yarmi degan. Teng yarmi demak spini minus bir taqsim ikkiga teng. Temir demak plus uch ionida ko'ramiz. Ketadi, bitta ketadi, uchida besh bo'lib qoladi. Yana 162 da yozib olamiz. 1s2, 2s2. Uchida beshta hammasi tepaga qarab turibdi, to'g'rimi? Yuqoriga uchida beshta. Tok holatda, shuning uchun buni ola olmaymiz. Qolgan hammasi juftlashgan, hammasi juftlashgan bo'lganligi uchun qo'shib chiqamiz va 2 ga bo'lib yuborsak. Chunki juftlashgandan keyin teng yarmi, mana bunaqa teng yarmi minus 1 taqsim 2 bo'ladi. 2 ga 2 4, 6 ni qo'shsak 10, 12 18. 18 ni 2 ga bo'lib yuborsak, demak 9 tasi plus 1 taqsim 2 lik spin, 9 tasi minus 1 taqsim 2 lik spin. Spinli elektronlar, demak 9 ta bo'ladi, to'g'ri javob B.